Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizni obunachilari. Yana bir bizning kiloga sotiladigan tovarlarimiz ro'yxatini sizlarga havola qilmoqchimiz. Ichidan mana bu rangdagi futbolkalarimiz judayam 100% paxta etiketkasida, ular kiloga beriladi, kilosi 50 mingdan. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yana biri bu bolajonlar uchun, chaqaloqlar uchun, ya'ni yangi tug'ilgan chaqaloqlardan 18 oygacha bo'lgan bodichalar. Bu mana bu holatda bo'ladi. Mana bu holatda bo'ladi. Buni ikki xil rangi bor. Bu rangdan hamda bunday qizil rangdan bor. Bularni ham kiloga sotiladi. Bemalol bizga murojaat qilaverasizlar. Endi esa mana yosh bolachalarimiz uchun maktab oldi ko'ylakning ichidan keladigan maykachalarimiz tayyor. Mana 8 yosh, 8 yosh, 11 yosh, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bularni ham kiloga gaplashib, O'zbekiston va O'rta Osiyo davlatlariga eksport qilib beramiz, yetkazib ham beramiz. Keyin esa mana bu holatda tikilgan, американка deb qo'yishar ekan buni. Tikilgan bolachalar uchun, qizchalar uchun futbolkamiz bor. Bemalol buni ham bizga murojaat qilaverasizlar. Bular ham kiloga sotilaveradi. Hamma tovarimizni xohlasangizlar kiloga, xohlasangizlar donaga bemalol bizdan olib ketaverasiz. Manzilimiz Beshariq, Farg'ona viloyati, Beshariq shahri. Danalarimiz, kontaktlarimiz, biz uchun aloqa qilish uchun mana shu videorolik описание siga hammasini yozib ko'rsatib qo'yganmiz.